Assalomu alaykum, Artnur jamoasini muxlislari, kuzatuvchilari. Sizlarga bugun mamnuniyat bilan shuni aytmoqchimanki, bu zinamizdagi barelyef bitta yakuniga yetdi. Nazgina kamchilik xatolari bor yoki yetmagan joylari bor. Mana misol uchun mana bu yoqlarida gullar bo'ladi. Gullarni yasaymiz. Xudo xolasi bu ko'p vaqt talab qilinmaydigan ish, lekin eng ochadigan chiroyli ishlardan bittasi. Shular va pastlarda yana shunga o'xshash ozgina ishlar bor. Bu narsani ertaga yakunlaymiz. Xudo xolasi ertaga rang berish jarayonini boshlaymiz. Mana bu zinani polni aylanasiga birinchi etajdan shu ikkinchi etajgacha aylanasiga o'ziga yarasha kompozitsiya qildik. Birinchi etajda mana ko'rib turganingizdek zinani bog'laganmiz. U yoqqa qarab ayvon davom etadi. Ayvonning orqasida go'yoki o'sha izgird i bu yoqqa mana atirgullar bilan bog'lavamiz. Bu narsa hech qatta kopiya qilinmagan, bu o'tbetdan topib olingan tema emas, hammasi o'zimizni ijodimiz. To'g'ri, detallar qaysi joylardandir olingan, lekin eksklyuziv, hech qatta ishlatilmagan, imkon qadar o'sha tesha tegmagan narsalardan foydalanishga harakat qilganmiz. Kompozitsiyaga keladigan bo'lsa, mutlaqo o'zimizniki, bu yerda hech qanaqa bir yaxlit bitta ko'rinishdagi kompozitsiyani kopiya qilib olgan joyimiz yo'q. Ya'niki har bir uyga o'ziga yarasha yondashamiz. Chunki uy egalari to'laqonli bizdan rozi bo'lishini xohlaymiz albatta. Xo'p, birinchi etajda bitta vaza kattada katta gul, o'rtada kichikroq, bu yoqda yana bitta katta, tepada to'rtinchisini joylashtirganmiz. Endi ko'paytirib tashlamadik, ko'paytirsak ham bo'lardi, lekin sal shakarli ham ozi shirin deydi. Joyga qarab turib qilishga harakat qildik. Xudo xolasa rangli qismlarini ham ko'rasizlar. Savollarga keladigan bo'lsak, savollar bor. Savollar bor. Ko'p narsani bo'rttirib bo'lmaydi. Mana misol uchun bularni bo'rttirganmiz. O'zini me'yori bor. 6 santimetrgacha bo'rtgan. Endi daraxtlarni faqat yorug' tushadigan taraflarni ozgina bo'rttirganmiz. Qolgan qismlari rang bilan bo'ladi albatta. Bularni rang berish jarayonida yaxshilab tushuntirib boramiz. Endi mana yasaldi. Yasalgandan keyin bunga yaxshilab gruntovka beramiz. Oqqa bo'yaymiz, yana gruntovka beramiz va rangga o'tamiz. Bitish jarayonlarini tezlashgan holatda videoda xudo xolasa batafsil kuzatib borasizlar inshaalloh. Hozir mana shu ko'rib turgan holatingizlar birinchi bosqich hisoblanadi, ya'ni birinchi bosqichi yakunlanganini bildiradi. Xudo xohlasa, endi ikkinchi asosiy bosqich rang berish jarayoni boshlanadi. Nimaga asosiy deb ta'kidlamayman? Chunki rang berish jarayoni eng muhim narsalardan bittasi bo'ladi. Misol uchun ko'p ahamiyat bersanglar, men birovning ishini yomonlamoqchi emasman, lekin bor narsani aytaman. Ko'pchilik rassomlarning ishini ko'rsanglar, misol uchun bitkunga qadar rasmlarni qo'yadi, yuklashadi. Bitgandan keyingi holatidan ko'ra boyagi birinchi holati chiroyliroq turadi. Masalan, hali rang berilmagan holati rang berilgan holatidan ko'ra chiroyliroq ko'rinib qoladi. Sabab rangi noto'g'ri beradi. Rangi yo oshirib yuboradi, yo yetkazmaydi. Inshaalloh bu narsani ham sizlar bilan yaxshilab o'rtoqlashib, uyi dizaynidan, uyi kelib chiqishi joylashishidan derazalar, yorug'lik, qatta hammasini hisobini olib, rang berilishi kerak. Birinchi bosqichda barelyef yasayotganimizda bu narsalarni yasalishi, ya'ni ko'p kadrlar ololmay qoldik, ma'lum bir sabablarga ko'ra, faqat mana shu chap taraf ko'proq oldik, lekin rang berish jarayonini boshidan oxirigacha xudo xolisi birgalashib kuzatamiz. Uni kuzatinglar, juda ham qiziq bo'ladi inshaalloh. Hozircha xayr, rahmat. Sog' bo'ling. We'll be right back.